Hammaga assalomu alaykum, hurmatli podpischilar. Mana bugun sizlarga Buxoro avtosalonidan, Avtocenter Buxorodan ko'pchilik kommentariyada yozgan edi. Avtokredit haqida to'liq ma'lumot bering hamda salondagi hozir qanaqa mashinalarga shartnoma bo'layotgan haqida ko'pchilik kommentariyada yozgandingizlar. Bugun mana sizlar uchun bomba qilib shu ma'lumotlarni chiroyli qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Buning uchun bizga salon xodimlari yordam berishadi. Hozir salondan kirib, sizlarga qolgan informatsiyalarni olamiz. Videoni yoqsa like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Albatta kanalimizni qo'llab turinglar. Biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana bu Nexia 3 avtomashinamiz. Aksiya sifatida mega aksiya ketyapti avtosalonimizda. Buxoro viloyatida faqat shu bitta Avtocenter Buxoro avtosalonida shunaqa aksiyamiz mavjud. 1-fevraldan 31-dekabrgacha kim qanaqa mashina sotib olishidan qat'iy nazar sertifikat beriladi. O'sha sotib olgan xaridorlarimiz orasida o'yin bilib o'tadi. O'sha orasida yutgan odamimizga mana shu Nexia 3 avtomashinamiz avtomat korobka 4-inchi pozitsiya sovg'a qilib berib yuboriladi. Xudo xolisa dekabrga, yangi yilga yaqin aksiya bo'lib o'tadi. O'shanga agar avtosalondan mashina xarid qilsangizlar qatnashishingiz mumkin. Mana shuni bir aytib o'tmoqchi edim. Mana hurmatli obunachilar, avtosalon ichkarisiga kirib, sizlarga hozir intervyu shaklida hamma ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Salon xodimlari bilan. Assalomu alaykum. Tashakkur. Xo'p, mana birinchi savollardan boshlaymiz. Qanaqa mashinalar mavjud? Shartnomalar qanaqa? Shartnomalar mavjud shu vaqtda. Shartnomalar mexanika variantlarimiz yo'q. To'liq bazamiz ishlab turganmiz. To'liq avtomat variantlari bazamiz ishlayapti. Faqat avtomat mashinani bo'lmaydi. Avtomat variantlari. Keyinchi qanaqa avtomat mashinalar? Shu bir boshdan aytib keting. Damaslarga bormi? Damaslardan boshlaymiz. Damas mexanika, damas bor. Damaslar bor, bu obязательно. Keyin Spark avtomat variant. И Кобальт автомат вариант. Джентра, на сети вариант, как только механика газбаллоны, газбаллонсус. И автомат, уште позиция сембор. Уште позиция сембор механика? Бор, механика. Только ласети варианта. Ласети. Треблезер, Малибу, бу, автомат таки так. Да, я хаммас автомат. Автомат. И трекер, янги кузов. Трекер, ики турбо, да? Да. Боранч автомат? Бор. Damas'ın kiliş müddetleri hakkında boşlayalım şu anda Damas hafta maşinamızda. Kiliş müddeti 3. April geçe. 15 gün okumasından kilidi. 15 gün değil mi? Damas. Damas kilidi. Damas hafta maşinası. Labo çi? Labo hafta maşinası. Sırat pasafkası 3. Noyabr geçe. 3. Noyabr geçe. Labo da o çırat köp mü yok? İşlep çıkarış sekin mi yok? İşlep çıkarış sekin. İşlep çıkarış. Kim işlep çıkarış? Navbat ishlab chiqaramiz shunda Damas lab o'qib, birdaniga ishlab chiqaramiz. Farq yo'q, endi qaysini ular tanlasa, biz azobimiz ko'p. Xo'p, Sparkingizda faqat avtomat varianti 94 millionlik bor. 249 million. 3-iyungacha srok pastavkasi. 3-iyungacha. Xo'p. Nexia 3. Nexia 3 30-avgustgacha. 30-avgustgacha. Nexia 3 avtomashinamiz 109 million. 25 ming so'mligimi shundaymi? Birsa 6 millionlik yo'q. Yo'q, shartnoma yo'q unda. Bu Elegant Plus beradimi shunda? Shunda. Elegant Plus. Cobalt avtomashinamiz. Cobalt avtomashinamiz 30-sentyabrgacha keladi. 30-sentyabrgacha kelish muddati. Xo'p, 4-inchi pozitsiyasi 116 million so'mligi. 495 ming so'm. 495 million. 116 million 495 ming so'm. 4 yevro bo'ladimi shunda yo Aziyami? Aziya. Aziyasi pozitsiya. Plus deganiga nima qo'shimcha qo'shimchalari bor? Сиденье обогреватель и чехол рульда. А руль? Эко кожа? Эко кожа. Ласетти автомашинамиз 1-чи позиция 115 миллионлик сомлигидан бошланади. 1-чи позиция MT плюс позиция 115 миллион 607 000 сом. Шуна. Газ баллонлиги 124 миллион заводской 5-чи поколение. 5-чи поколение метан газ билан. Метан газ. Метан газ. Бу уже 138 миллионмиз автомат вариант. Avtomat. Muddati 31 oktyabr. 31 oktyabrgacha. Bunda metan gazi yo'qmi? Yo'q, avtomatga yo'q, benzin. Benzin o'zida keladi. Bo'ldi. Tracker bilan. Tracker 2. Tracker bilan Malibu tezroq keladi, bir oyda qilmasdan. Bir oy ichida keladi. Hozircha ularda shartnoma bor. A Trailblazerimiz sizda bor. Olib ketishingiz mumkin. Oq, qoramu, rang farq yo'q. Bor, hamma rangda. Hurmatli obunachilar, mana endigi bo'ladigan savollarimiz avtokredit haqida bo'ladi. Bank orqali salonimizdan olinadigan mashinalarimiz haqida ma'lumotlarni so'rab o'tamiz. Xo'p.
boshdan ma'lumot berib keting, endi Damas'dan boshlasak, ko'pchilik Damas ham so'ragandi. Damasimizdan ham avtokreditga olsak bo'ladi. Boshlang'ich to'lovdan farqlanadi. Boshlang'ich to'lovni qancha ko'rsangiz, shuncha yillik foizi kamayib ketadi. Yillik foizi kamayib boradi. Boradi. 50 foizini to'lasangiz, yilligingiz 24 bo'ladi. 24 foiz. Ha, albatta, keyin kerak bo'ladigan hujjatlarimiz bu 1 yillik ish haqqi davlat korxonasidan. NPS'i anıq veriş gerek. Hüccetleri istek olsun. Uşu bir haftada konusunda pulunu köçürü verişi mümkün. Bak, bunge oylik iş haksız bir saçı. Pasport arka. Yok, oylik iş haksız bir mayende. Devlet korkunası bu abizatina. Abizatina gerek. Abizatina gerek. Daha MCJ büsoyam, yoki YTT büsoyam, özünün bank orkali taklap oluşu mümkün. Firmanın namı yapılır. Firmanın namı yapılır. Oluşu mümkün. Boshlang'ich to'lov qancha chiqadi endi shunda eng minimal summasi? Qancha bo'lishi? 30%. 30%. Davlat ishida ishlasa 30, 40, 50. Yilligi 25, 26. Xo'p, 30% boshlang'ich to'lovini to'lab olmoqchi biron kishi, masalan, men klientman. 1 yillik 26 bo'ladi. 1 yillik 26% bo'ladi. Yo, boshlang'ichga qancha to'layman? Qancha bilan dokumentlarim hammasi bitadi? Nech qancha summa bilan? Qancha summa bilan sug'urtasiga qo'yasiz, GAI nomerga qo'yasiz, boshlang'ich omonatini to'lab qo'yasiz, tamom. 30% qancha bo'ladi shunda? 30% endi avtomashinangizdan bog'liq. Hamma avtomashinangizni albatta hisoblab bering. Damas avtomashinamiz 75 million 928 ming so'm. Ha, vanniki ekan. 78 million. Deluxe 78 million 283 ming so'mlik Damas avtomashinamiz. 23 million bo'ladi. 23 million so'm bu mashinani o'ziga omonat topshirish. Omonat topshirish. Dokumentatsiyasi undan boshqa. 5 million atrofida bo'lsa kerak. Yo, 3 million ketsa kerak. 1 million to'lis o'rtasi o'sha bo'ladi. Yana qaysi bo'lsa 450. 450 bo'ladi. Spark avtomashinamiz 328 million. Spark avtomashinamiz 38 million. 28 million. Ha, 28 million 300%. Yilligiga 26 bo'ladi. 3 yil muddatida. 1 yil 26%dan годовой процент. Годовой процент 26. 26%dan. 3 yil muddatida 3 yil muddatida to'lab olasiz. 3 yil muddatida. Covid avtomashinamiz 300% 34 million bo'ladi. 34. Bu ham 3 yillik. 3 yillik muddatga. Lasetti mexanikamiz 34 million 600. Bu ham 3 yillik. 15 millionlik 34 million bo'ladi 300%. 3 yillik годовой 26. Lasetti avtomatimiz boshlang'ich to'lovi 41 million. 108 millionlik 41 million bo'ladi. Yillik 26 3 yil muddatida. 3 yil muddatida. Avtokreditlar hammasi 3 yil muddatda beriladi. Boshlang'ich to'lovini qancha ko'p, omonatini qancha ko'p topshirsangiz, shuncha yilligi kamayib boraveradi. Shuncha kamayib boraveradi. 40% ni to'lasangiz, masalan, 25% bo'ladi yilligingiz. 50% omonatini topshirsangiz, yilligingiz уже 24% bo'ladi. 24% bo'ladi. Maksimum shu 50% gacha mumkin. Maksimum 50% gacha. 5 yilgacha deb eshitdim. 5 yilgacha yo'q. Pasport orqali 4 yillik bor. 4 yillik bor. 5 yillik hozircha yo'q, lekin avtokredit keyin hozir med va pet sohasida ipoteka mijozlari uchun, o'zini mijozlari uchun aksiya qilibdi. Med va pet sohasida 22%lik, ha, o'qituvchilar, ha, 4 yillik to'liq o'zini xodimi bo'lishi kerak, o'zini klienti. 4 yillik 22% godovoysi bo'ladi. Boshlang'ich to'lovi 30%. Godovoy procent arzonroqda shunday. Yilligi 22 da. 22%. Shuna. Keyin 4 yillik. Keyin 4 yillik. Eng uzoqda 4 yillik. Tushunarli. Keyin faqat ish oylik ish haqqi bo'lsa, oylik ish haqqi kamroq bo'lsa-chi, yetmasa masalan. Yordamchi kafil. Kafil bo'lishi kerak. Kafil bo'lishi kerak. Oylik masalan qancha bo'lishi kerak? Masalan, eng arzon mashinangiz Damas'ingizga masalan 28 million to'lov chiqdi, boshlang'ich to'lovi. Shu uchun qolgan protsent 70% ni to'lash uchun oylik eng kamida qancha bo'lishi kerak? Gruba aytsak agar, o'ziniki 2,5 million 3 million bo'lsa, kafilniki 1,5 million 2 million bo'lishi kerak. O'zining oyligi qancha bo'lishi kerak? 2,5 million 3. Ha, kamida 2,5 million turib bo'lishi kerak. 2,5 million. Albatta. Tushunarli. Qimmatroq bo'lsa, oyligi ham ko'proq. Oyligi ham ko'proq bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak. Agar oyligi o'zini kam bo'lsa, masalan, yordamchi kafil qilib qo'shish mumkin. Ya'ni 2-3 ta. Orqali? Yordamchi kafil orqali qo'shish mumkin. O'sha 2-12 ni hisoblab keyin chiqarish mumkin. Chiqariladi.
Xo'p, keyin qaysi viloyatlarga beriladi Buxoro avtosalonidan? Buxoro avtosalonidan hamma viloyatlarga beriladi. Ana viloyatlarga berilsa bo'ladi, Qashqadaryodan kelib bo'lsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Agar o'zlariga foizi ma'qul kelsa, bankning foizlari ma'qul kelsa bo'laveradi. Xo'p, Qoraqalpog'dan ham kelsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'laveradi. Viloyatdan. Viloyatdan farq yo'q. Farq yo'q, chunki ularni to'lab borsalar bo'ldi o'z vaqtida. Berar kelib bankni polnisi omonatini hujjatlarini banka topshiradilar. To'lab borish Qoraqalpog'istonmi, Qozog'istonmi? O'sha yerdagi bank orqali bo'laveradi. Bo'laveradi. Oyliklardan saqlab qolaveradi. Bularni bizani foizimiz ularga to'g'ri kelsa, ma'qul kelsa bo'ladi. Foizda hamma joyda har xilmi? Har xil, har xil. Hamma bankda har xil. Bankda sizlar qaysi bank bilan ishlayapsizlar o'zi? Ko'pincha endi Asaka va ipoteka bilan ishlaymiz. Asaka va ipoteka bank orqali. Keyin oylik maoshini aytdik, kafillarni aytdik. Biz o'chirib mashinalarimiz yo'q dedizmi? Faqat Svobodny, Trailblazer va Spark avtomashinamiz bor. Spark Matiz. Matiz. Mana avtomashinalarimiz mavjud. Hujjatlar, qanaqa hujjatlar kerak? Hujjatlar, pasportlari. Agar ofitsial dokumentlarni ishlasa, pasport orqali o'zimiz NPS'dan chiqarib olishimiz mumkin. Endi bank xodimi. NPS'dan ko'rish mumkin. Asosiy pasport i ishxonasidan ma'lumot nomi. Ishxonasidan oylik haqida? Ma'lumot nomi, bir yillik haqida. Ma'lumot nomi. Tushunarli. Keyin mana bir yana bir narsa so'rab o'tmoqchi edim. Shovshuvlarga sabab bo'lgan Gentra Redline hamda Chevrolet Onix avtomashinalari haqida so'ramoqchi edik. Avtosalondan nima yangiliklar bor? Hozircha taqdimot bo'lgan, lekin sotuvda 6 oydan keyin chiqadi dedilar. Hozircha aniq ma'lumotga ega emasmiz. Shartnomamiz ham yo'q. Shartnoma ham yo'q. Yo'q. Keyin Cobalt Euro o'zgarishlar haqida bo'lyapti deyapti. Cobalt. Bu ham bundan ham ma'lumotlar yo'q. Salonda 2021 yangi Cobalt chiqadi deyapti. Shu haqida ma'lumot yo'q hozir. Hozircha istadi. Qachon kelishi? Yo'q. Yo'q. Hozirgi kunda salon zavodimiz to'liq ishlamayapti. Yo'q, mexanika bilan hozircha shartnomamiz yo'q. Shartnomamiz yo'q. Yo'q. Xo'p. Nima uchun uzayib ketdi mana bu avtomat pozitsiyalari? Shu baza to'liq ishga tushmagani uchun zavod to'liq avtomat bilan ishlayapti-ku. Faqat avtomat bilan ishlayapti. Avtomat varianti bilan ishga tush. Damas, Labo'larga avtomat emas, mexanika variant. Ishga tushadimi? Bu yaqinda mana ochilib. Aniq ma'lumotga ega emasmiz. Aniq ma'lumot yo'q hozircha. Azizlar, sizlarga bugun ma'lumotlarimiz yetarli bo'ldi deb o'ylaymiz. Yetarli bo'lmagan bo'lsa, yana kommentariyaga yozsangizlar, o'z fikrlaringizni yana o'shalarga qarab avtosalonimizdan kelib videolar chiqarishga harakat qilamiz. Avtosalon telefon nomerlarini, Telegram gruppalarini, TikTok hammasida bor. O'shalarni silkalarini qoldiramiz. Kirib, obuna bo'lib o'zlaringiz ham kuzatib borishlaringiz mumkin. Shartnomalar hammasi haqida ma'lumotlar berib boriladi. Sizga rahmat aytaman. Salomat bo'ling. Charchamanglar. Keyingi videolarni ham o'tkazib yubormanglar. Ikkilamchi bozordan ham avtokredit narxlarini sizlarga taqdim etamiz. Aksiyaga qo'yilgan opa, yana bir aytib o'ting aksiyani. Aksiyada bizni avtosalondan mashina xarid qilasiz, va mashinangizni dogovorida sertifikat yozib beramiz. Shartnomasiga. Na, shartnomasiga sertifikat yozib beramiz. Sertifikat bilan keyin barabanda uyim bo'ladi. 31 dekabrda. Dekabrda. Unda Nexa avtomashinasi qo'yildi. Unda Nexa 3 qo'yilgan. O'shandan bittasini sotib olishimiz mumkin. Bo'lishimiz mumkin. Bu Spark avtomashinamiz Matvey, bu ham naqd pulga. Naqd pulga. Biz o'chirib bor dedik. Biz o'chirib, biz o'chirib, keyin buni narxi ham 5 million farqlandi boshqa mashinalardan. Bu zavodskoy Matvey. Bu narx qancha o'zishtirish? 99 million. 99 million so'mligi. Keyin Trailblazer avtomashinalarimiz ham bor? Albatta. Albatta naqdga bor. Equinox. Equinox уже производствосы yopilgan. Ha, производствосы yopildi, ishlab chiqarish to'xtatildi. Bo'ldi. Avtomashinalarimiz bor. Mana shu ranglar hammasida shartnomamiz bormi? Bor, to'liq avtomat variantda, mexanikaga hozircha bazamiz ishlamayapti. Mexanika